O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Qirg'iziston Respublikasi Prezidenti Almazbek Atambayev 5-oktyabr kuni davlat tashrifi bilan Toshkentga yetib keldi. UzA xabariga ko'ra, Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportida Qirg'iziston Prezidenti Atambayev va uning rafiqasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev rafiqasi bilan kutib olgan. Xabarda O'zbekiston Prezidentining 5-6 sentyabr kunlari Qirg'izistonga davlat tashrifi chog'ida bo'lib o'tgan oliy darajadagi muloqotining davomi sifatida ikki davlat rahbarlari o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalarini yanada rivojlantirish istiqbollarini muhokama qildilar. Mintaqaviy va xalqaro siyosatning dolzarb masalalari bo'yicha fikr almashishlari aytib o'tilgan. O'zbekiston Respublikasi va Qirg'iziston Respublikasi o'rtasida qo'shma deklaratsiya qabul qilishni, shuningdek turli sohalarda o'zaro aloqalarni mustahkamlashga qaratilgan qator hujjatlar imzolanishi kutilayotgani ta'kidlangan.